oshirish asosiy maqsadi bor edi. Demak, hozirgi kunda o'zini o'zi band qilgan hech qayerda ishlamaydigan fuqarolar uchun kamida 2 oy hech qayerda ishlamagan bo'lishi kerak. Biznesga ko'mak kreditimiz bor, 12 million so'm 4 yilga beriladi, 25%. Demak, xotin-qizlarga 23% bilan 2% imtiyoz bor. Bunda demak 3-shaxs haqli bo'lgan sug'urta bo'ladi. Tadbirkor qilamiz shundan foydalanasiz. 50 milliongacha mahalla vakansiz kreditimiz bor. Demak, bunda 3-shaxs haqli asosida beriladi. 50 milliongacha 25%. Bunga xotin-qizlarga 2% imtiyozi bor, 23% beriladi. Shundan shular o'zini tadbirkorlikda boshlayman, daromad keltiraman desa foydalansa bo'ladi. Keyin tadbirkorlik faoliyati bilan kamida 1 yil shug'ullangan, bankda hisobotni ochgan bo'lsa 312 ming son talabasiga kirit ajratsa bo'ladi. Bunda 100 milliongacha tadbirkorlik jamg'armasini haqli asosida beriladi, sug'urta karti bo'ladi. 21% beriladi. Agar rahbar ayol kishi bo'layotgan bo'lsa 19% beriladi, 2% imtiyozi ayol kishilarga berilgan. 300 million so'mgacha 200 million so'm garov orqali 300 million so'mgacha masofalarga bunga ham 20% xotin-qizlarga 19%, 2% imtiyozi berilgan. Bundan tashqari madadkor degan kreditimiz bor. Bu kishi uni yaratganiga qarab 2 tadan 5 tagacha yaratsa 500 million so'm beriladi, 25%. Demak, 6 tadan 10 tagacha yaratsa 1 million so'mgacha beriladi, 24% bo'ladi. 10 tadan ziyod ishni yaratsa 23% dan beriladi. 5 yilga ham 6 imtiyozlar bor. Bunda tadbirkor qilish saylovisi nima bo'lsa, bankka savol bersa, 5% qonun tayinlagan javob shart etamiz. Bunda qanaqa savollar bor? Kredit olgandim, lekin qora ro'yxatga tushib qolganman. O'sha qanday hech narsa yo'q. Xizmat kerak. Oldin nima qilgansiz? Vaqt yo'q qilgansiz. Qora ro'yxatga tushib qolgansiz. Sizga katta ma'lumotingiz bor. Shundan o'zingizdan o'zingiz bo'ladi shu narsani. Demak, unda o'sha 5 yil sizga cho'ni ro'yxatdan chiqsa 5 yil. Buni hozir kamaytiramiz deyapti, lekin hozircha 5 yil qo'yilgan. Siz o'sha vaqt 30 kundan oshirsangiz, 60 kundan oshirsangiz, 90 kundan oshirsangiz, medga o'tsa, har bir proje jarayoni siz kartangiz bor, kirt axborot tahlil markaziga o'sha hisob-kitob ketaveradi. 30 kundan bir marta oshirdi, 30 kundan 2 marta oshirdi, 60 kundan bir marta oshirdi, siz o'zi hisob-kitob ketaveradida, keyin ABS degan toifalar. O'shani siz toifangiz deydi. Buni hozir Markaz bankdan oldin mana pandemiya davrida birinchi oilavidan olgan, lekin yopilmay qolgan nimalarni olti nuqtadan yaxshi o'tkazib berdi. Bir marta, 2 marta olgan, 1 marta, 2 marta faqat o'sha pandemiya davrida to'lolmay qolgan, uydan chiqib olmay qolganlarni yaxshi o'tkazib berish kerak.